yana diqqat qiladigan masalada, xursinganda biling o'sha diqqat bo'lyapti deganida bu. Bu ayanchliroq bu. Bu hijob masalasi. Hijob buni shetda o'tirganlarni ichida bo'lsa, yoki internetda keng eshitib, ana ko'rdingmi deydigan to'g' miya hijobga biz qarshi emasmiz. Bilib ol shuni. Hijobga qarshi odam iymondan ayriladi, Xudo saqlasin. Hijob bu farz bu. Gap yo'q unisiga. Lekin uni me'yori qanaqaligi, hijob o'zi nima degan savolni ustida hozir kalla qatiramiz. Alloh Qur'onda ayollarni ziynatlarini to'sishlikka buyurgan. Bizning mazhabda ayolni butun badani ziynat degan. Yuzi, kafti va qadami ayolni ko'tarib bo'lmaydi-yu. Tahoratda mana u tofuq bor-u, tofuqdan pasi qadam hisoblanadi. Shu va mana u nima deydimi uni? Kis durustchasiga-da bu. Tirsak. Tirsak maydi. Ona tilini boshqatdan o'qiymiz endi. Mana xullas mana shu qo'limga qarab ko'ringlar, yapsiz. Tahoratda birinchi sunnat yuviladigan joy mana shu. Bo'g'imgacha, birinchi bo'g'imgacha. Shu avrat emas shular. Xo'p, qolgan avrat. Mana onalarimiz avratlarni to'sishgan. Xuddi shu tepada aytdik-ku. Haligi bir ongi past bilimi yo'qlar maktabda ko'chir diktan deyim, ko'chirgan, imtihon deyim, ko'chirgan. Endi mana hayotdan ko'chiryapti bechoralar. Ko'chirmachi gruppada ular. Chunki bu to'g'ri miyasi ishlamaydi, bu kallasi yo'q uni. Xo'p, endi ikkinchi ko'chirmachilardan bittasi haligi aytdik-ku, harom ishlarni qilib soqol qo'yganlar 99 undan 9%. Men 100% demadim. Ba'zi biri bo'lishi mumkin, o'sha kallasi yo'q, e'tiqodi yo'q, sunnat deyishi mumkin. U ham lekin asli sunnat deb qo'ymagan. Lekin bugungi kunda yana o'zingiz uchun bilib olinglar, yomon ishlarni qilib, kalyanlarni chekib internetga qo'yib, fohishalar bilan yoki fohisha bo'lmasa fohisha sifat kiyinganlar bilan roli qilib, har xil uyatsiz qiliqlarni qilib, shunaqa qilib yurganlar sunnat deb soqol qo'ymagan. Ular o'zini qaysidir millatlarga yo teleseriya yo nimalardadir ko'rib, yo qattadir ikkita mafiyani ko'rib soqol qo'ygan, achki taqqanini ko'rib tur, men soqol qo'yib achki taqsam biratan bo'lib qolaman deb o'ylagan. Sen astagfirullah, so'ltamatsan sen. Ash deganda ash hammas ichida shuni. Chi deydi-yu. Sen soqol qo'yib achki taqsam biratan bo'lib qolasanmi sen? Kalling yo'q. Shu taqlid qilyapti-da. Odatda ko'rsiz, ya'ni jinoyat olamini ko'rsatgan kino roliklarda odatda ko'proq mashina qo'yilgan, achki taqilgan, chach bor, xullas qovoq solingan. Bu xullasda endi. Hijob bu farz. Gap yo'q. Bizning onalarimiz, shetda o'tirganlar onalar avratini to'sgan, beli ochiq kiyimi bo'lmagan, yitiqshimi bo'lmagan. Shim degan mana men onamiz o'tganlarga hozir necha yil bo'lgan to'liq eslamayman. Xullas mana 10 yil 12 yil oldin deng. 12 yil oldin men 31 ga kirgan edim. 31 yil kelin shimimni yuvib qo'ying degan gapni eshitmaganman uyda. Yo'g'itda buna narsa, to'g'rimi? Nima demoqchiman? Onalarimiz yitiqshim kiymagan, lekin avratini to'sgan. Lekin bugun e'tiqodda ham, ibodada ham, hayoda ham zo'r bo'lgan onalarimiz kiymagan kiyimni bugun kiyib. Odatda bizda yam yashil, ko'm-ko'k, sap-sariq qushlar odatda o'smaydi, bilasizlar, uchmaydi, bilasizlar. Hali kiyo-kiyo degan bizda qush bor bitta, sariq. Yo papuga, yo nimadir uchib bo'lsa hamma o'zini jalb qiladi, qaraydi o'zi. Nima demoqchiman? Odatda yo'q, noodatiy kiyimlarni kiyib, bugun mutlaq 100% boshqa davlatlarda shuni kiyib urf-odat qilgan kiyimlarni bugun ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi ayollarimiz shunday kiyish kerak degan ma'noda, hijob degan ma'noda kiyib yuribdi. Ko'rsiz uni to'lka yo Eron, yo boshqa joy,
ya Suriye ya Irak ayolları toluk şuna şekilde yürüdü. Bugün hicab arabi söz bulup Uzbek diliga olganda tosuk. Nimadan tosuk? Avratni noto'g'ri ko'zlardan to'sish va o'zini ayb ishlardan to'sish. Bugün mana 3 gün ya 4 gün bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin avvalo. O'rangan gap yo'q. 5 ta 6 ta qizlar. Hammasi marojni yalab ketyapti. Bu nimasi bu? Bu nimasi bu? Men bir de ko'rganim edi. İkincisi, bir joyda to'xtadim. Marlonning yo'lida. Agar er xotin bo'lsa, archaning orqasi pishirib beribdim. To'g'ri, yaxshi ham archalar bor, deng biladi baxtiga. Qiyomatda lekin o'sha yer javob beradi. Gap yo'q, lekin bilmayman kimi bolasi. Ko'rgan odam aniq 100%. Ular nikohsiz odamlar. Xirin-xirin qo'lidan ushlagan, tortgan, o'qigan, buqigan. Bu nimasi bu? Hali aytganimizdek, qizimiz hali holatda. Hozir aytdik-ku, soqol qo'yib, yomon ishlarni qilib yurgan o'y ashqavoqlar sallar soqoldi, obro'sini ham tushirib yording, shaniga ham dog' tushirib yording dedik-ku. Endi biz xuddi shunaqa uni farz deb emas, moda deb, yo bolalarga yaxshi ko'rinish ma'noda, yo erga tegib olish ma'noda, yo o'zini sipo qilib ko'rsatib, bitta hojakiga to'rinchi xotin bo'lib tegib olish maqsadida yurgan razil fosqa bir endi iflos devormi-yu, endi duvol degan mayli-yu, shunaqangilarga bu tegishlikki, ey. Bu o'z aslida ro'mol o'ragan, keng va uzun ko'ylak kiygan odamni ayolni ko'rilganda bu soliha deb tushuniladi. Soliha degani yaxshi ayol degani. Bugun solihalik libosini nima qilib foydalanyapti? Niqob qilib o'zini yaxshi bolalarga, chunki de ko'rgandek o'rangan ekan deydi-ku, to'g'rimi? Shuning uchun uzr, bitta gapim bor, uni lo'x bo'lmaylik ekanlar. Luqmon hakimning gapini men bekorga qaytara aytavermayman. Hali bitta gap o'tgan jumada gapirilgan gap bo'lsa, bu juma ham nima gapiryapti deming. Siz eshitib ko'ringda ish bor. Luqmon hakim nima deganlar? Bitta ikkita ko'rinadigan amalliga aldanib qolma deganlar. U ro'molni ichida, hijobni ichida kim ekin? Kim u? Kim u? Hali prikollar bekorga chiqqan yo'q. Sizlarda or, nomus, vijdon bormiz, ha? Erga tegyapsizmi deydi-ku. Bekorga aytilmayapti bu gaplar. Bugun erga tegish yoshiga kelganda sekin ibo hayo uyatni yoqib olyapti. O'zi undan oldin ko'rsiz umuman. Nima demoqchiman? Bugun umuman boshqa davlat u, boshqa millat, boshqa mentalitet, lekin to'g'ri, u ham badanni to'sadi. Shuni bugun o'zimizga urf qilib olib kirayotgan. Kim aytaladi shetda onalar qaysi onamiz qo'liga pirchatka taqdi qop qora. Qaysi onamiz qop qora narsani tashab yurdi? Qaysi onamiz qildi shu ishni? Qilmadi-ku buni. Xo'p, o'zimiz abichni maqsad nima? Badanni, qomatini va sifatini ko'rsatmaslik. Shu nima bilan hosil bo'lsa, senga nima qizig'i bor uni? Shtapildan hosil bo'ladimi? Adrasdanmi? Atlasdanmi? Yana nima materiallar bor endi, nomini bilmayman o'chashim endi. Pombar qildimi, bir narsalar bor edi xullas. Xo'p, nima bilan, qop bilanmi, nima bilan bo'lsa ham maqsading hosil bo'ldi. San odatingdek tashqaridek ishni qilib nima qilasan o'zingni, hammani o'zingga jalb qilib. Nima kerak shu narsam? Nima kerak? Agar fikrimga qo'shilmaganlar bo'lsa, men sizlardan iltimos qilardim. Fikrimga qo'shilmadingiz va nimaga qo'shilmadingiz shuni to'liq yozib bering bizga. Shuni iltimos qilgan bo'lardim. Har bir narsada maqsad hosil bo'lsa, o'sha amal bajarilgan bo'ladi. Masalan, bitta savol beryapti. Savol beryapti bittasi. Bir tozalanishda bir krem chiqibdi, shuni surkab turib ishqab yorsa o'sha joy tozalanar ekan, tuki. Bo'ladimi deyapti. Ulamolar javob beryapti. Bu narsani ishlatishlikda maqsad hosil bo'lyapti, shuning uchun joiz deyapti.
Bundan maksat ne miydi? O şey cöyde tozalaş mıydı? O nime vasıtada bu seyim tozalan yaptı mı? Maksat hasıl böyle yaptı mı? Bu oldu, tamam mı?